Ela tá cheia de tesão. Eu vou te fuder com amor. Na linda safadinha arre. Na linda safadinha arregaça esse popô. Vai, vai que é, vai que é, vai que é, vai que é. E, to'xtalaring. Viski olishga oldik. Ichganiga ko'tara olasanlarmi ish qilib? Не, ну, конечно, ko'taramiz. Yana ishchi olib antigi qizlar gap otib yurmalaring. Men ham gap otmayman, chunki xotinim bor. Ты на танцполе врывалась, телом манила меня. Я поглощаю текилу сегодня. Ishollaring, hammangni bitta-bitta baxtli qilaman boru. Man bola ham sanlar uchun kelgandek, to'g'rimi? Bizib tashlayman hozir. Bizib, bizib. Шепчу порой я свой на этом празднике душ. Ne klubdagi qizlar gapiryapsiz? Nima bo'ladi? Хорошо. Дай мне слово, ведь я тамада. Shu narsalar kerakmida shu bolaga? Haqiqatdan ham. Va ichgandan keyin аккуратно yurish kerak. Urush janjal, qizlarni nima keragi bor, to'g'rimi? Mana men misol uchun ichaman, вообще спокойно yuraman. Тамада, тамада. Ey og'aynim, qani нахуй? O sen buqacho'man, qora qamishli bolasiman. Yur, birga bo'lishamiz. Kayfda o'ylayapsanmi? Pichog'im qani? Man yur, tiqib tashlayman, yur, odam emasan, yur. Shunga ham kerakmida shu narsalar? E, san ham ichganingdan keyin ishkalga aralashib yurmagin. Undan ko'ra танцпол ga tushib mazza qilib o'yna. Nima deganing bu? Menga qara. Erkak kishini o'ynagan kuni o'lgan kuni hisoblanadi. Eshitdingmi? Copia, copia, copia aí da gente. Copia, copia, mas estamos sempre à frente. Então vai, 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 vai. Salla bilan ikkinchi kayf qilmayman. Bittani ham ko'tara olmas ekan salla. Voy voy voy. Omad. A casa caiu e o bicho tá pegando a cocô. O nimani o'ylayapsanlar? Cho'chimalaring? O'tgan safar ko'rdim. Bitta viskini ko'tara olmadilaring. Buni qanaqa ko'tarmoqchisanlar? Men ham shu ozgina cho'chiyapman-da. Atak 05 bakalashga olganman. E, bolalar, bolalar, men hammasini o'ylab ko'rdim. Bu yurishimizni oxiri yo'q ekan. Shuning uchun qanday yurgan bo'lsangiz, shunday yuringlar. Masalan, men qaytganman. Men ham qaytganman. Charchab ketdim, lekin qornim to'ymayapti. Ha, aytgancha, mabodo mazalaring qochib qolsa, cho'chimalaring. O'zim qarayman. Хорошо? Nahotki shu ahvolda o'lib. Voy, hayolimda ham gapirtirmayapti-yu bu. Kayfim tarqasin, boshqa hech qachon chakmayman. Aytgancha, bitta-bitta ko'rgandan keyin telefonim qani, zaradgan qani deb yurmalar, yo'qmi? Hammasi menda turadi. И снится нам не рокот космодром. Kulurib charchab ketdim-u. Это ледяная. Oyog'im qani? И снится нам не рокот космодрома. Keldingizmi? Adamlar sizni kutyaptilar. Xo'p. Xullas, qizimni senga berishga roziman. Faqat bitta shartim bor. To'ydan keyin mana shu uyda yashaysanlar. Bitta qizimni begona joyda yashatirib qo'ymayman. Mani kim deb o'ylayapsiz? Men erkakman, g'ururim bor. Qizingizni yaxshi ko'rsam ham sizga umuman kuyov bo'lmayman. Qayoqdan ket. Ada, nima bo'ldi? Yig'ishtirman bo'lingni. Bo'lmaydi. Как раз mahallam boshidagi Alisher o'g'liga uzataman seni. Shartlarimga ham rozi bo'lgan. Mashina bilan uyni o'sha nomiga o'tkazib beraman. Adajon, choy. Xitoyga mashinasi baribir Xitoynikida, qayerdan bizildi endi? Men qayerdan bilaman buni? Aka, mana eshiting, og'aynim o'lim yoqasida turibdi. Mashinangizni скорый ga olib borib olib kelmasak o'lib qoladi aka, iltimos sizdan. Ko'rmayapsizmi aka, mashina yurmayapti. Jon akajon, mana eshiting. Mana buni oling. Agar kam bo'lsa aytasiz. Borib kelaylik. Manda lekin. O'rtoq. Bo'pti. Ko'rishamiz. Ehtiyot bo'l. Давай. Aytgancha. Azam! O! Menga anu ravashga tashlamading-ku pul. Hozir kartingni tashlab yuboraman. Ha, bo'ldi, bo'ldi. I, mani kartamni bilmaysan-ku, qanaqa tashlaysan? Havodan tashlayman, o'rtoq, havodan. Klik bumga kirgin. Gap yo'q lekin boru. O, dadajonisi? Bugundan faqat mashq. Sigaret, pigaretni yig'ishtirdim. Sog'liqqa qarash kerak onasi, sog'liqqa. Ye, qizim, Diyora? Xush kelibsiz. Kel, kelmanmi? Yo'q, o'zim keldim. Sigaretimni olib ber. Hozir. Tez-tez bir ye. Hozir, ha, dadajonisi, ha. Keling. Ne? Ha, dadasi? Rostdan qizing tinchmi? Ha, tinch, ham kuyov bilan gaplashyapti-ku. Itsiz, nafratlanaman sizdan. Boshqa telefon qilmang. Ishdan chiqing, boraman, gaplasha olamiz. Biluvdim bo'lani bir gapi borliginichi. Aktyorkam qaniydi mani? Dadasi, kiyovsiz kelgan ekan. Kelyaptimi? Ya, ay, unaqa javob berib qara, yer qamasi nima ovqat qilding? Nima ovqat qilding? Osh qilaman deb. Alo, Nazira, kuyovim kelyapti. Bo'ldi, bo'ldi, shu yerda mana bu как раз yerda o'tib ketyaptim-da. Mana men keldim. Mana bobojon suv. Rahmat qizim. Endi meni bir ikki kunligim qoldimi yo'qmi? Biror siring bo'lsa, darding bo'lsa ayt. Men baribir uni o'zim bilan olib ketaman. Yo'q, yo'q, hech qanaqa sirim yo'q. Ozod, menga ham narsa aytmayapti bu. Hali so'ydi. Olinglar, mana buni qo'yinglar. Qizim, kuyovga bitta telefon qilgan qanchada kelar ekan? Hop. Hozirmi? Ha, hozir qizim kelgandan keyin telefon qilaysan-ku. Ey! Mana telefoning. Ha. G'alati. Mani qizim. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Sizni kutib qoldik-ku, mana buni. Ey! Bilib qo'y, bu uyga sen uchun kelganman va baribir seni olib ketaman. Shu naveramga o'ylayapman deb bekor hazil qildim-da. Deganda ham qancha go'sht bo'ladi u? Falon go'sht bo'ladi-da. Hozir mana shunday hojatga chiqib keling. Ha, yuring, yuring, yuring. O'zim. To'g'ri ekan. Ha, endi sen ham to'g'ri tushun. Oilaviy hayot bo'lsa har xil vaziyat bo'ladi. To'ppa-to'g'ri kuyov, har xil vaziyat bo'lar ekan. Bo'lmaga olib beraver. Xo'p. Ha, unda biza boraylik. Ha, mayli, mayli, boraveringlar. Boringlar. Boraveringlar. Unda ketdik bo'lmasa. Ha, mayli, mayli. Mayli, yaxshi yetib olinglar. Ketaveringlar. Yo'q, sumka olmaysiz. Voy, sumka tayyor ekan u. Bo'pti, mayli, sog' bo'linglar, charchamanglar, bo'pti. Ketmayman deysan, sumkang tayyor ekan u. Yur. Ey, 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 отставить. Пошли, ketdik. Kuyovning mashinasi bo'lmasa ekan-ku. Nimaga balonni teshdim bo'lmasa? Ozod, mashinangni balonni yana kimdir teshib ketdi. Bola, bugun meni uyimda hech kim yo'q, tak что tusa. Yow, tusa bo'lsa tusa-da unda. Menga qara, balki manaqa, balki. Ularni ham ko'ramiz. Va men qara, qo'shni uydagilaring kelmaydimi? Va xavotir olmasang-chi, davay, tusa, tusa, tusa. O, menga qara, nimadir yeylik, qorni ochib ketdi-yu. Jam kinoni qiziq joyi keldi. E'tiborganman ovqat. Yoqimli ishtaha. Siz endi o'yindasiz. Wow! Oqtepa lavashdan dalgona boksi-yu va? Voy, конечно. Dalgona boksi gamburger, free nuggets, ketchup, Pepsi bor hamda dalgona pechenisi bor. Agarda sen buni shaklini buzmasdan turib Oqtepa lavashga olib borsang, senga marojni berishadi. Muzqaymoq. Men shunaqa turaverdim tepamizda. Menimcha yeb bo'lganimizdan keyin yig'ishtirib qo'yadi. Давайте yeymiz. Nomja shirin. Aytgancha rostdan uydagilaring kelmaydimi? Xavotir olmasang hech kelmaydi. Yo, prezident ham jahldorda, psixmi ham jahllar chiqib ketib qoladimi? Bir g'alati-da. To'g'risini aytsam, bor, ading sasiydi bilasanmi? Kimsan su? Вроде бы нормальный. Ada. Qaysi biring sassu deding mani? Ma?